assalomu alaykum hurmatli mehmonlar ustozlar xush kelibsiz bugun o'sha hozir aytib o'tdilar ustozimiz husaynxon yahyo husayinxon qori bilan suhbat bo'lishi kerak edi lekin yakshanba kuni ustozimiz telefon qilib burun operatsiya bo'lgan burunlari operatsiya bo'ldi ustozimizni burunlarida burunlar burunlar o'sha narsa qo'yilgan bo'lsa kerak nafas olishim sal qiyin bo'lyapti o'shaning uchun gapirishim mnia to'g'ri bo'lmasa kerak xudo xohlasa keyingi tusalib keyin o'tib beramiz o'shani e'lon qilib qo'ying degandilar o'shanga bugungi bo'ladigan suhbat hozirgi ko'rinishda davom etyapti bu uchun uzr so'raymiz ustoz nomlaridan o'zimizni nomlaridan men o'zim ismim muhammad rirzo aytib o'tdilar hilol nashr nashriyotida smm bo'limi va boshqa ba'zi ishlardi bilan shug'ullanaman shu bilan birga ustozimizni ijtimoiy tarmoqdagi faoliyatlari husayn buxoriy nomidagi sahifani qo'ldan kelganicha baholi qudrat yuritib kelyapmiz hozirgi kunni tili bilan aytganda adminiman shu uchun ozgina ustoz haqlarida biz ustozni o'rnlarini bosa olmaymiz yaqiniga ham olmaymiz lekin shu kelgan odamlar ozgina ma'lumot ma'lumot olsin degan maqsadda hozir ba'zi ma'lumotlarni berib o'tmoqchiman ozgina hayajon bor agar gaplarim chalkash bo'lsa yoki yetkazib berolmasam uzr so'rayman oldindan op ustozimiz bilan bog'liqlik joyimiz ikki ming o'n beshinchi yilga borib taqaladi o'sha yili buyerda hozir ko'pchiligimiz menimcha xabari bor ustoz uch yil davomida kamolon masjidida tarovihga o'tganlar ikki ming o'n besh ikki ming o'n olti ikki ming o'n yetti men o'zim eng birinchi taroviga chiqqan yilim aynan ikki ming o'n beshinchi yilg to'g'ri kelgan va kamolongachiqqanman kamolonda husayinxon qolkam bo'lganlar o'sha birinchi o'zim o'sha jonli ravishda işte, tarovih namoziga qatnashganimdagi qiroat ustozni qiroatlari to'g'ri kelgan o'sha qirot buyerda hozir hammamiz muxlismiz qiroatlardagi sokinlik bir dard deydimi g'am deydimi o'shalar o'zrom oro qilib qolgan o'sha o'ttiz kun davomida ikki ming o'n beshinchi yil o'sha tara qatnaganmiz undan keyingi ikki yilda ham ikki ming o'n olti ikki ming o'n yettinchi yilda ham ustozni o'sha ortlarida somey bo'lib turish baxti muyassar bo'lgan o'sha yillar davomida telefonimizga qiroatda har kungi qiroat yozib olardik Uh, uni har kuni eshitib yurardik qayta qayta tinglardik ba'zi suralarni ba'zi qiroatlarni juda ko'p marta tinglaganmiz uh, hozirgacha tinglab kelamiz shu yig'ib yurardik uh, o'shanda ustozga hasanxon husaynxon ustozga muhabbat paydo bo'lgan yig'ib yurardik va ikki ming o'n to'qqizinchi yilga kelib bitta fikr paydo bo'lgan bu o'zimizdagi qiroatlar juda ko'p edi rosa ko'p edi ikkala ustozni ham qiroatlari ko'p edi endi buni faqat o'zimiz emas odamlar ham eshitsin odamlar ham bahramand bo'lsin degan maqsadda faoliyat sahifa ochish niyat qilingan bu yerda xabari borlar bo'lsa kerak hasanxon husaynxon yo abdulmajid nomi ostidagi sahifa o'shanda ochilgan ikki ming o'n to'qqizinchi yildi iyun oyida ustozdan ruxsat so'ralgan hasanxon ustozdan ruxsat so'ralgan ustozimiz duo qilib berganlar faqat maqsadimiz o'sha muxlislik u ortiqcha hech narsa yo'q reklama yo biror manfaat ko'zlamagandik ollohni fazli bilan ochilgan o'shandan keyin bugungacha ushbu sahifa yuritib kelinyapti ko'plab juda ko'p qiroatlar ikki ming o'n besh ikki ming o'n olti ikki ming o'n yettinchi yilgi ustoz husayinxon hasanxon qorilarni qiroatlari ushbu sahifaga jamlangan undan tashqari suhbatlar nashidlar nâşid, ustozlar ishtirokidagi ikkalalarining maqolalari she'rlar hammasi joylab kelinyapti mana shu sahifa ham ikkala ustozga va xoslatan husaynxon ustozga bog'liqlik joyimizga bir ko'makchi vazifasini o'tagan o'tgan yili 2022 ming yigirma ikkinchi yilgi abi avval oyida xabaringlar bo'lgan bo'lsa biz ustozimiz husayninxon ustozi albay navaviya kitoblariga qilgan sharhlarni joylab bordik juda ko'p odamlar tashakkur aytishdi bu ustozimiz tomonlaridan eng birinchi bir kattaroq bir adatda muddatda ya'ni vaqtda joylangan uh, darslar edi bundan oldin hozirgi kundagi to'rtta kitob hali yo'q eng birinchi joylangan suhbatlar kitobdan suhbatlar arba nvi edi shuni ustozni ruxsatlarini olib duolarini olib joylashni boshladik va mana mana shu arba navaviy suhbatlari ustozimizga yaqin yana ham to'g'rirog'i ustozimizni sahifalariga o'tishimga bir aytgandek uh, o'sha ko'prik vazifasini bajardi arba nvaviy qo'yib tugagandan keyin ustozimizni rasmiy sahifalari u paytda men hali u sahifaga o'tmagandim sahifalarida to'rtta kitobdan darslar boshlandi hozirgi kunga davom etib kelyapti boshlandi orada ustoz o'zlari chiqdilar menga chiqdilar va arba novaviyni qo'ygandingiz o'shadagi montaj rosa yaxshi ketyapti ketgan ekan zo'r bo'lgan ekan o'ziz bizga kelib to'rtta kitobni ham shunaqa montaj qilib bermaysizmi deb o'zlari chiqdilar menga odam xursand bo'lib bu bunaqa o'sha paytda men o'zimni bir yerda tasavvur qilmadim juda xursand bo'ldim albatta ustoz deb bosh ustiga har qanaqa xizmat bo'lsa yordam beramiz deb o'shanda fevral yanvar oyi edi yanvar oyida ustozni o'sha husayn buxoriy rasmiy sahifalariga o'tib qo'ldan kelgancha baholi qudrat hech qanaqa bir ortiqcha anaqamiz yo'q davoyimiz yo'q ustoz qo'ldan kelgancha harakat qilib sahifalari o'sha to'rtta <laughs> kitobdan darslarni montaj qilib kelinyapti u paytda men faqat montaj audio montaj borasida ish olib borardim <laughs> undan keyin ba'zi sabablarga ko'ra <laughs> o'sha ijtimoiy tarmoqda faoliyat yuritayotgan <laughs> o'sha paytdagi admini bo'shashlari kerak bo'ldi va yana ustozimiz o'zlari menga chiqib shueni sahifani o'ziz yuriting o'sha bizni nomimizdagi bundan oldin aytgan sahifamiz o'sha hasan husayn linki orqali nomidagi o'sha sahifa sahifani yuritishizni ko'rardik kuzatardik ma'qul kelgan o'shanaqa bo'lib yuritib bersin siz bizga o'ting deb o'zlari aytdilar va o'sha aprel oyini boshidan boshlab bugungi kungacha allohni fazli bilan kamchiliklarga boy lekin shunday bo'lsada qo'ldan kelgancha harakat qilib faoliyat yuritib kelinyapti bugungi kunda endi ustozimizni hozirgi kundagi sharh qilayotgan bu yerda balki xabarlar yo'qdir balki xabarlari bordir ba'zi o'sha faoliyatlari haqida qisqacha aytib o'tsam bugungi kunda husayn buxoriy sahifasida 4 ta kitob e, hafta davomida de chiqyapti youtube sahifamizga ular e, risolatul mustashiddin to'g'ri yo'l istaydiganlarga risola shifo e, kitobi payg'ambarimiz alayhis alayhissalomni sifatlarini yorituvchi kitob tibiyan kitobi qur'oni karim homillari haqidagi va sakandariy hikmatlari shayx hazratlarini hislatli hikmatlar sharhi kitobi bor o'sha sakandariy hikmatlarini sharlari hikmatlariga sharh yozganlar o'sha kitobni ustoz sharh qilib boryaptilar hafta davomida chiqyapti undan tashqari ia qushariya kitobi ham bor undan darslar hozircha to'xtab turibdi chunki ba'zi orasida kamchiliklari bor ketma ketligi buzilib ketgan o'shalarni to'g'irlash bilan hozir xudo xohlasa bandmiz nasib nasib qilib qolsa tez orada ularni ham davom ettirish xudo xohlasa niyatimiz bor alloh nasib qilsa Uh, endi shu o'rinda shu kitoblar to'rtta kitob bor uh, sahifaga endi qo'shilganlar ham yoki avvaldan qo'shilib kelganlar ham juda ko'p savollar berishadiki bu kitoblarning ketma ketligi bormi qaysi birdan boshlash kerak degan savol berishadi juda ko'p beriladi bu bunga savb savolga javob bergan bo'lsak ham bir necha marta takrorlashgan o'shaning uchun hozir balki bu yerda ma'lumot yo'qlar bo'lishi mumkin ularga ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz Ustozning tillarida chunki bu javobni ustoz o'zlari aytib o'tganlar ya'ni to'rtta kitob sharh qilinyapti bunda deylik birinchi tibbiandan keyin uni o'qiysan keyin buni eshitasan degan gap yo'q kimni xohishi kimni qiziqishi qaysi kitobga tushadi masalan bitta odam qur'onni yaxshi ko'radi qur'on o'qishi qur'on tinglashi yodlashi qur'onga bog'liq bo'lishni yaxshi ko'radi u odamga ki, tibbian kitobini eshitish boshidan oxirigacha eshitib hayotiga tadbiq qilish kerak tibyan qolib boshqa kitoblarni emas qur'onga qiziqadimi tibyanni misol uchun yana boshqa odam siyrata qiziqadi payg'ambarimiz alayhissalom siyratlariga qiziqadi u odamga shifo kitobi kerak shifo kitobini eshitsin boshidan oxirigacha mana mana shu tartib bu yerda birinchi bu keyin bu degan gap yo'q bu yerda tartib odamni qiziqishiga qarab o'lchanadi kim qaysi kitobga qiziqsa tasavvufga unda sakandar hikmatlari masalan o'shanqa qilib eshitib ketilishi kerak bo'ladi shu eng ko'p beriladigan savollarga javob sahifamizga bugungacha juda ko'p berilgan savol bu undan tashqari aytishadi ustoz husaynxon ustoz misrda talabalarni qabul qiladilarmi yoki o'zi umuman shogirdlikka oladilarmi degan juda ko'p savol tushadi bu savolga ham ustoz o'zlari aytib o'tganlar men talaba tolib olmayman chunki men o'zim tolibman hali darslarim bu yerd tugamagan misrda tugasa keyin ko'ramiz vatanga qaytish niyatimiz bor xudo xohlasa deganlar o'shaning uchun hozir hech qanaqa shogird olishga haqaqamiz yo'q chunki o'zimiz shogirdmiz ularga o'rgatadigan narsamiz yo'q bu hozir to'rtta kitob aytilgan kitoblar shunchaki kitob o'qilyapti uni bilganimizcha har qilyapmiz bir o'zimizni bir ustoz darajasida ko'rmaymiz deb aytib o'tganlar shu bilan birga hozir ustozni faoliyatlari faoliyatlari bo'yicha yangilik bor bu hali sahifaga e'lon qilinmadi xudo xohlasa bugun erta balki e'lon qilinar Hozir kunda juda rivojlangan audio tarmoqlar bor ijtimoiy tarmoqda yandex music bor masalan google Podcast bor Spotify bor masalan o'shalarga ustozimiz Husayn buhoriy tomonidan sharhq qilingan to'rtta kitobni bugungacha joylangan hamma darsi joylandi xudo xohlasa bepul kirib tinglashingiz mumkin u yerda asosan pullik obunalar bor lekin ustozimiz sizni suhbatlarini u yerga kirib bepul tinglashinglar mumkin xudo xohlasa bu yangilik hali sahifa hech qayerga qo'yilmadi ustozimn o'zlariga yubordim ustoz duo qilib berdilar xudo xohlasa tez orada qo'yiladi endi bemalol o'sha buni hozirgi kunda balki o'zbek qatlami hali unchalik rivojlanmagan lekin dunyo bo'yicha bu juda katta ko'lamda u sahifalarda eshitiladi ayniqsa yandex music hozir o'zimizdaasa moda bo'lgan google pоdkast bor endi ulardan xudo xohlasa ustozimizni suhbatlarini ham tinglash mumkin ho'p hozircha tayyorlagan anaqalarim shu ma'lumotlarim shu biz aytib o'tdik bu yerga birinchi chiqishim agar kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman ustozga men o'sha xabar qo'yilishidan oldin aytdim ustoz shifo berib xudo xohlasa tuzalib ketganingizdan keyin hali misrga ketmasdan turib suhbat qilamizmi desam albatta qilamiz xudo xohlasa deb aytdilar xudo xohlasa biror <laughs> haftalardan keyin balki endi o'zlarini jonli ko'rib suhbatlarini eshitish nasib qilar undan tashqari bu ham hozir yangilik bo'lsin sizlarga xudo xohlasa buni biz husayn buhoriy sahifasida ham aytib o'tdik ya'ni qisqacha e, yashirib aytib o'tdik ustozimiz e, juda ko'pchiligimizga e, tanish bo'lgan ustozimiz shayx hazratlarini hayotlarini e, yorituvchi ko'rsatuv bor hazratni xotirlab o'sha ko'rsatuvga ham ustozimiz intervyu berdilar xudo xohlasa e, vaqti kelib e, navbati kelib ushbu suhbat ham sal kam uch soat balki uch soatdan ham oshgan suhbat bo'lishi kerak xudo xohlasa intervyu olindi hazrat haqlarida yangi tasavvur yangi fikr yangi xulosalarni olasizlar xudo xohlasa bundan oldingi hamma kelgan ushbu ko'rsatuv kelgan odamlar hazratni qaysidir ma'nodagi jihatlarni ochib bergan bo'lsa ustozimiz husayinxon ustozimiz o'zlarini yo'nalishlari tasavvuf yo'nalishlari hazratni tasavvuf tomonidan ochib berdilar u eshitib xudo xohlasa juda ancha ko'p foydalar manfaatlar olasizlar degan umiddamiz xudo xohlasa ustozimiz kelganlarida ham bu haqida bai balki o'zlari ham aytib beradilar xudo xohlasa bitta shu o'rinda ustozni o'sha qaysidir ma'noda o' adminlari sifatida bitta anaqamiz bor alloh taolo o'sha qur'oni karimda ham aytgan ne'mat berilsa unga shukur qilinsa ziyoda qilaman agar kufr keltirsa ya'ni noshukur bo'lsa uni olib qo'yaman yoki azobim qattiq degan oyat bor adashmasam o'sha oyatga binoan bitta narsani aytib o'tmoqchi edim bundan ikki yil oldin ham bir yarim yil ikki yil oldin ham ustozimizni o'n daqiqalik suhbatlariga zor edik man shaxsan men o'zim zor edim to'rt daqiqalik bu yerda biladiganlar bo'lsa azimat haqidagi suhbatlari bor edi to'rt daqiqa o'shani yuzdan ortiq marta eshitganman boshqa suhbatlari yo'q edi ustozni kelib qolsa besh to'rt uch daqiqa kelib qolardi o'shani qayta qayta eshitardik rosa zor edik endi mana alloh fath berib ne'mat berib to'rtta kitob har biri bir soat bir yarim soat ba'zi kitoblar hali endi joylanadi uch soatgacha davom etgan suhbatlar bor o'shalar kelyaptimi endi biz o'shalarni ne'matini shukur qilib shukur qilish nima bilan bo'ladi o'sha suhbatlarni eshitib yaqinlarimiz bilan bo'lishib uni hayotimizga tadbiq qilishimiz kerak bu ustozimizni ham nima deydi e, bu dardlari ham shu odamlar kitoblar yetib borsa odamlarga eshitishsa ustoz aytgandilar o'zbek xalqi o'zi umuman deyarli butun dunyoda aqida bilan fiq rivojlangan tasavvuf desa hamma ani yomon kiyinib olgan sakrab har xil zikrlar qiladiganlarni tushunadi tasavvuf desa hayoliga уже a noto'g'ri fikr boradi aslida unaqa emas biz uzoqlashtirilganimi tasavvufdan uzoqlashtirlganimiz uchun shunaqa bo'ladi agar tasavvuf joyida bo'lganda o'rganilganda bunaqa bo'lmas edi xuddi aqida bilan fiqq kabi o'rganilishi kerak bo'lgan bu anaqalar tasavvuf darsi deb jon kuydirib gapirgandilar o'zimga o'shaning uchun bu yerda o'tirganlar balki o'sha ijtimoiy tarmoqda ham yen, ko'rayotganlar bo'lsa ne'mat bizga berilgan ustozimiz tomonidan kelayotgan kitoblardagi sharhlarni tinglab uni hayotimizga tatbiq qilishimizga harakat qilaylik inshaalloh xudo xohlasa yaxshi bo'ladi ho'p shu kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman agar mobodo shar emas ustozimiz faoliyatlari yoki biror sifatlariga oid savol bo'lsa qo'ldan kelgancha javob beramiz hozircha shu e'tiboringlar uchun tashakkur assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu